Tezpayda mega aksiya. Tezpay orqali Rossiyadan turib yaqinlaringizdan Uzcard va Humo kartalariga pul yuborib, siz muzlatgich, kir yuvish mashinasi, televizor, chang yutgich, mikroto'lqinli pech, dazmol, choynak va 100 dan ortiq sovg'alarni g'olibi bo'lishingiz mumkin. Aksiya 1 oy davom etadi. G'oliblar esa har 15 kunda aniqlanadi. Tezpay orqali yaqinlaringizdan Uzcard va Humo kartalariga, kommunal to'lovlariga, mobil aloqa operatorlari va internet provayderlariga eng zo'r kursda va bir zumda pul yuborishingiz mumkin. Tezpay ilovasini Play Market va App Store'dan yuklab oling va yaqinlaringizni quvontiring. Vyacheslav Volodin O'zbekistonni AQSh bilan hamkorlik qilishning oqibatlaridan ogohlantirdi. Rossiya Davlat Dumasi raisi Vyacheslav Volodin O'zbekistonga kelib 28 noyabr kuni Prezident Shavkat Mirziyoyev, Senat raisi Tanzila Norboyeva va Qonunchilik palatasi spikeri Nurdinjon Ismoilov bilan uchrashuvlar o'tkazdi. 28 noyabr kuni Duma rasmiy saytida Volodinning O'zbekistonga safariga doir rasmiy bayonoti e'lon qilindi. Bayonot AQShga qarshi ayblovlardan iborat. Vyacheslav Volodinning fikricha, O'zbekiston AQSh bilan hamkorlikning ehtimoliy oqibatlariga baho berishda Yevropaning Amerika bilan hamkorligi natijalaridan saboq chiqarishi kerak. Bu yerdagi odamlar donishmand, aqlli, bu xabarlar nimaga olib kelishini tushunishadi, degan u AQSh vakillarining Markaziy Osiyoga tez-tez kelib turishiga izoh berar ekan. Duma raisining da'vosicha, aynan AQSh bilan qalin munosabatlar Yevropani iqtisodiy muammolarga yetaklagan. Uning fikricha, Amerika Yevropani Rossiyaga qarshi sanksiyalar urushiga sudrab kirib, Yevropa va Rossiya hamkorligidagi loyihalarni barbod qilgan. Arzon energiyadan foydalanish imkonini beradigan ayni shu dasturlarimiz Germaniya, Fransiya va boshqa davlatlarda sanoat rivojlanishining asosi edi, degan u. Volodin o'z so'zida aynan rus energiya resurslari yevropaliklar farovonligining asosi bo'lgani, AQSh esa bu resurslarning Yevropaga yetib kelishini to'xtatib qo'yishni istagani, bu orqali Amerika Yevropaga o'zining qimmat resurslarini sotishga erishganini iddao qilgan. Rossiyalik mulozim O'zbekistonga safari davomida juda keng miqyosdagi masalalar, xususan umumiy tarix, an'anaviy qadriyatlar, madaniyat masalalarini ham muhokama qilganini aytadi. Ko'p jihatlarimiz o'xshash, masalan, oilani buzib, munosabatlar borasida yangi qadriyatlarni tiqishtirayotganliklarini biz qabul qila olmaymiz. Amerikaliklar qo'y terisini yopinib kelishadi, lekin bo'rining irjayishi ko'rinib turadi. Shuning uchun kim kelgani hammaga tushunarli bo'ladi, degan Vyacheslav Volodin. Eslatib o'tamiz, sentyabr oyi oxirida Rossiya prezidenti Vladimir Putin MDH davlatlarining razvedka xizmatlari rahbarlarini Moskvaga yig'ib, ularni qonli qirg'in uyushtirishga tayyor turgan geosiyosiy muxoliflar borligini aytib ogohlantirgan edi. Tajimuratovni yelkasida ko'tarib borgan shaxs sudda uni firibgar deb atadi. Buxoro viloyati sudida Nukus voqealarida ayblanayotganlar sudi davom etmoqda. Sudning 2-kunida so'z olgan ayblanuvchi Azamat Turdanov Davlatmurod Tajimuratovni jinoyatchi va firibgar deb atadi. Turdanovning sudda aytishicha, 2022-yilning 1-iyul kuni Davlatmurod Tajimuratov Azamat Turdanovga telefon orqali SMS xabarnoma yozib, u haqida internetda video tarqatishini, xafa bo'lmasligi kerakligini bildirgan. Bunga javoban Azamat Turdanov shoshmay tur, hozir turgan joyingga boraman degan. Davlatmurod Tajimuratov Azamat Turdanovning bu gaplaridan so'ng unga yuzlanib savollar berdi va tergov davomida bergan ko'rsatmasida Tajimuratov Qoraqalpog'iston rahbari bo'lsa unga lavozim va'da qilganini aytganini, ularning o'rtasida shunday muloqot qachon bo'lganini so'radi. Azamat Turdanov 2022-yilning 1-2-iyul kunlari Nukus shahridagi ommaviy tartibsizliklarda sportchilarning ishtirok etishini ta'minlagan va Davlatmurod Tajimuratovni yelkasiga o'tkazib, Jo'qorg'i Kengesni egallash maqsadida olib borgan. Sudlanuvchining aytishicha, u bu ishni o'zi xohlab amalga oshirgan. Uni bunga hech kim majburlamagan.